Xotinjon, chiq, senga yangi ko'ylak olib keldim. Qani, yarashibdimi? Zo'r bo'lib yechib qo'y, ko'ylak kiyasan buni yaltiroqda. Xo'p, rahmat. Aytsam ishonmaysan, tushimga go'sht kiribdi. Tushga nimalar kirmaydi deysiz? Oshdan oling. Go'shidan oling. Ya go'sht yemayman, o'zim o'nab tutgan ochaylik ha. Gazlik ekan-ku bu. Hayotim, mana shu oshxonaning eshigini yangilashimiz kerak. Bunga eshik. Ana qalay? Voy, buncha zo'r. Buni eshigi dastak bu yoqqa buni. High-tech eshikmi? Shu kreditlardan qutulsak bitta supurgi olamiz-da uyga. Yo'q, bu ham yaxshi o'zi. U originalda, u germanskiy. Hayotim, tug'ilgan kuningizga sovg'a olib keldim. Qanaqa sovg'a? Krossovka. Qiyti. Salamandra 45. Yoqdimi? Rahmat. Yig'lashim keladi. Ha? Shashlik yeyman. Shashlik. Ana men yeb ko'r qani. Yo'q, men Dubaydan yemayman, go'shidan yeyman. Ana go'shtlarimizni ko'r. Sadaqa qiling, sadaqa raddi balonni qaytaradi. Kreditlaringiz bu. Ha. Sababli. Men tamom darvozaga yozib qo'yinglar qayman. Bo'ldi men. Hamkasblar gruppasiga yozaman, tamom hech kim kirmaydi bu yerga. Rahmat tushunganingiz uchun. Aha, qo'shni, kredit tugamadimi hali? Ha, sekin-sekinda endi. Ha, erta to'yga o'ting. Ash ketmas berib turing, to'g'rilay kerak bo'lib. Yashashni o'zgartiring, unaqa yashab bo'lmaydi. Uka, uydamisan? Ya, ha, opa, keling. 1-2 hafta jiyaning sizlar bilan turib tursin. Yo, opa, bizdan sharoitni bilasiz o'zingiz. Sharoitni bilganim uchun olib keldim-da. Buni qara semirib ketganini osish kerak. Bol. Ha, kech ya. Ha, qo'shdi. Qo'shni. To'yga ozgina yetmadi, kredit oladik-da. O'zingga nima ovqat qilamiz? Uyda hech narsa qolmabdi. Xavotir olma. Xotin mana quyonni olib keldim. Ure, go'sht yeymiz, baxtli kunlarimiz keldi. Men kelib siqa. Uka, uydamisizlar? Ayajon, meni olib keting, og'riqlab ketdi. Hayotim, keling, issiq suv tayyorladim. Men rostdan uyg'ondimmi? Uylanish buncha mazza. Ya bering, men o'zim qo'yaman. Nimaga unaqa deysiz, o'zim qo'yaman. Ikkita qo'lim bilan birinchi marta yuzimni yuvishim. Yangi yil keldimi? Yo'q, hammasini siz uchun tayyorladim nonushtaga. Keling. Nimalar bo'lsa mana hayotimga. Yoki bular meni boqib sotmoqchimi? Ya qalay sotadi? Men mol emasman-ku. Hayotim, bugun uyga xolamlar mehmonga kelishmoqchi edi, maylimi? Bilmadim, birorta kattaroq odamdan so'rang. Katta odamsiz siz-ku. Menga shunaqa vakolat bo'lmi? Yo'q deb ko'ray, qani urmas. Ertagami kelsinlar? Xo'p. Mayli, bugun kelsinlar. Ertagami, bugunmi? Bilmayman, meni gapim o'tay. Assalomu alaykum. Ey, yankiyov, ey. Yeraki menga yordam ber. Ushlayotir, bir-biriga tekkizma, men to'kiradi ichkariga ushla. Alo. Begim, kelyapsizmi? Sizni sog'indim. Tasha. Qo'ligini tasha, yo'qol bu yerdan. Yo'qol bu yerdan. Alo. Erkin sinfdoshimiz Xonsaroyning Muhabbat shahri loyihasidan uy olibdi. O'shanga choyxona qilib beryapti. Sen kelasanmi yo'qmi? Hayotim, qarab boring. Boshqa joyga tushdingizlar. Hozir. Ishingizga yaxshi borib keling. Ishdan qaytganingizdan keyin issiq suvni tayyorlab qo'yaman, cho'milib chiqasiz. Cho'milib chiqqunizcha men ovqat tayyorlab qo'yaman. Keyin ovqatni birga kino ko'rib yeymiz-da. Holatini eslang, yorini yig'isidan